assalomu alaykum wa wa va rahmatullohi va barakotuh. zikr haqida zikr nafsni poklaydigan va axloqni saqlaydigan eng kuchli omillardan biri hisoblanadi bandaning tili uchun qur'on tilovatidan keyingi eng afzal ibodat alloh taoloning zikridir banda zikr sababidan alloh taologa ixlos bilan duo qiladi va hojatlarini so'raydi zikr so'zi lug'atda eslash xotirlash so'zlash tilga olish bayon etish sharhlash tavsirlash kabi ma'nolarni anglatadi ammo umumiy ma'noda zikr ikki xil bo'ladi til bilan zikr qilish va dil bilan zikr qilish bularning har biri ham ikki turli bo'ladi unutganini eslash va unutmasa ham yodidagi narsani xotirlash ulamolar istilohida zikr bandaning robbini tili va dili bilan eslashidir bu u zotning o'zini sifatlarini amallarini hukmlarini zikr qilish yoki kitobini tilovat qilish yoxud u zotga duo qilish u zotdan biror narsani so'rash u zotga hamdu sano aytish u zotni ulug'lash va u zotga shukr keltirish kabi narsalar ila bo'ladi zikr har bir bandadan talab qilingan va har bir bandaga mahbub qilingan narsadir zikr har doim qilinishi kerak bo'lgan marg'ub ishdir faqat shariat istisno qilgan qazoi hojat va xutba eshitish paytiga o'xshash holatlardagina zikr qilinmaydi alloh taoloning o'zi qur'oni karimdagi ko'plab oyatlarda biz bandalarga zikr qilishni amr etgan zikrni ko'p qilish va bunda bardavom bo'lish najot uchun shart qilingandir alloh taoloning o'zi zikr qiluvchilarni maqtagan ularni o'z oyatlaridan bahramand bo'ladiganlar deb atagan va zokirlarning aql egalari ekanini ta'kidlagan zikrning foyda va samaralari birinchi zikr shaytonni quvadi va savalaydi zikr alloh taoloni rozi qiladi zikr g'am anduhlarni ketkazadi zikr shodlik va sururni jalb qiladi zikr qalb va badanni quvvatlantiradi zikr qalb va yuzni munavvar qiladi zikr rizqni jalb qiladi zikr zokirga mahobat halovat va go'zallikni taqdim etadi zikr alloh taoloning muhabbatini hosil qildiradi zikr Alloh taologa qurbat paydo qiladi banda qancha ko'p zikr qilsa Alloh taologa shuncha yaqin bo'ladi zikr zokirga o'zini kuzatib borishni o'rgatadi bu bilan u ehson eshigidan kiradi va Alloh taologa o'z zotni ko'rib turgandek ibodat qiladi zikr zokirga Alloh taologa qaytishni o'rgatadi zikr zokirga ma'rifat eshigini keng ochadi zikr tufayli alloh zokirni zikr qiladigan bo'ladi u tufayli qalb tirik bo'ladi u qalb va ruhga quvvat bag'ishlaydi u qalbning zangini ketkazib uni jilolaydi u xatolarni ketkazib yuvadi u banda bilan robbi orasidagi judolikni ketkazadi. u bandani alloh taoloning azobidan qutqaradi u sakina va rahmatning tushishiga sababdir zikr majlislari farishtalar majlislaridir u zokirni ham uning ham suhbatini ham saodatmand qiladi zikr bandani qiyomat kunining hasratidan emin qiladi u zokirga alloh taoloning so'rovchilarga beradigan narsalardan ko'ra afzalrog'ini berishiga sabab bo'ladi zikr eng oson eng afzal va ulug' ibodatdir u jannat ekinidir zikr uchun va'da qilingan ne'mat va fazillar boshqa amallarga va'da qilinmagandir rob taborakva taoloni davomli zikr qilish bandaning ikki dunyoda baxtsizligiga sabab bo'ladigan unutilishdan xalos qiladi zikr zokir uchun bu dunyoda va qabrida nur bo'ladi u qalbni g'aflat uyqusidan uyg'otadi zikr daraxti ma'rifat mevalarini beradi zokir o'zi zikr qilayotgan zotga yaqin bo'ladi bu yaqinlik muhabbat nusrat tavfiq va do'stlik ila paydo bo'ladi zikr qul ozod qilish va nafaqalar qilishga tengdir u shukurning boshidir kim olloh taoloni zikr qilmasa u zotga shukur qilmagan bo'ladi zikr ne'matlarni jalb qiladi va balo ofatlarni daf qiladi u zokirga alloh taoloning va farishtalarning salovatini jalb qiladi olloh taolo zokirlar ila farishtalarga maqtanadi bardavom zikr qiluvchi banda jannatga kulgan holida kiradi olloh taoloni zikr qilish u zotning ibodatini qilish uchun eng katta yordamdir zikir, zikr zokirda quvvat va harakatchanlik paydo bo'lishiga sabab bo'ladi jannat hovlilari zikr ila bino qilinadi zokir zikrdan to'xtasa farishtalar ham hovli bino qilishdan to'xtaydilar farishtalar zokir uchun istig'for aytadilar tog'u toshlar olloh taoloni zikr qiluvchilar bilan faxrlanadi olloh taoloni ko'p zikr qilish munofiqlikdan omonlikdir amallar ichida zikrning o'ziga xos lazzati bor shuning uchun ham zikr majlislari jannat bog'lari deb ham nomlanadi yo'lda uyda va safarda zikrni bardavom qilish bandaning qiyomat kunidagi guvohlarning ko'payishiga sabab bo'ladi zikr chehraga bu dunyoda go'zallikni va oxiratda nurni ato etadi u bandaning o'z robbi tomonidan tasdiq qilinishiga sabab bo'ladi zikrni bardavom qilish nafl ishlar o'rniga o'tadi banda kengchilik vaqtida alloh taoloni zikr qilsa alloh taolo uni torjlik vaqtida zikr qiladi zikr qalbning shifosi va davosidir shayx muhammad sodiq muhammad yusuf mukammal saodat yo'li kitobidan